Assalomu alaykum. Talabalar va tinglovchilar. Arxitektura loyihalash fanidan 3-kurs arxitektura yo'nalishi uchun o'rta qavatli turar joy binolarini loyihalash mavzusi. O'rta qavatli turar joy binolarini loyihalash va quyidagi rejalar asosida ko'rib chiqamiz. Birinchi, turar joy binolari turları, ularına loyihalashga bo'lgan talablar. İkinci, turar joy binolarining turkumları. Üçüncü, innovatsion ta'lim texnologiyalaridan foydalanish elementleri. To'rtinchi, turar joy binolari loyihalarining me'moriy yechimlari va adabiyotlar. Turar joy binolarining rejalarga bo'lgan talab. Bank tomonidan qurilayotgan yangi turdagi turar joy binolari, iqtisodiy kam ta'minlangan oilalarga mo'ljallangan turar joylar, yaxshilangan loyihalar, 77 seriya tipidagi turar joy binolari, Moskva uslubidagi turar joy binolari, Fransiya uslubidagi turar joy binolariga, Khrushchev uslubidagi turar joy binolari, galereya va yotoqxona tipida. Bugungi kunda turar joy xonalariga bo'lgan talab bir xonali uylar uchun 25-30%, ikki xonali uylar uchun 30-35%, uch xonali uylar uchun 25-30% va 4-5 xonali uylar uchun 10-15% tashkil qilmoqda. Turar joy binolarining turlari va ularning loyihalashga bo'lgan talablarini quyidagi sxemalar orqali ko'rishimiz mumkin. Sxemalar bo'yicha turar joy binolari quyidagicha loyihalanishi mumkin. Seksiyali, hamma kvartira qavatlar bo'yicha vertikal piyoda yurish kommunikatsiyasi zinapoya atrofiga guruhlantiriladi. Bunda kvartiralar dahlizi oldida bitta yoki ikkita kirish maydonchasi ko'zda tutiladi. Galereyali, kvartiralardan zinapoyaga chiqish qavatlar bo'yicha joylashtirilgan umumiy foydalanishdagi galereyalar orqali amalga oshiriladi. Koridorli, galereyali seksiyali yoki koridorli seksiyali, bunda galereya yoki koridorlarning qisqa uzunlikli bo'lishidan foydalaniladi. Sxemalar. A. Uyda burchakli shamollatish. B. Uyda to'g'ridan to'g'ri yo'lakli va galereyali uydan to'g'ridan to'g'ri shamollatish. D. Ichki hovli orqali shamollatish. Ve shaxta orqali xonadon xonalarining tarkibi. Xonadon. Turar xonalar, yozgi xonalar, yordamchi xonalardan iborat bo'ladi. Turar xonalar, yotoqxonalar, ota-onalar uchun va bolalar uchun. Yotoqxonalar, umumiy xona, oshxona va mehmonxona, ishchi xona. Yozgi xonalarga yozgi turar xona va yozgi ro'zg'orxona kiradi. Yordamchi xonalarga dahliz, oshxona, hojatxona, hammom, koridor, hujra va omborxona. Innovatsion ta'lim texnologiyalaridan foydalanish elementlari. Shahar hududlarining tanqisligi tufayli O'zbekiston Respublikasi hududida aholini urbanizatsiyalashgan holda joylashtirish bo'yicha 3-4-5 qavatli lifsiz uylar turar joy binolarining asosiy tiplariga aylanmoqda. Ularning ko'p sonda qo'llanilishi yashash hududlari va injenerlik kommunikatsiyalaridan yetarli darajada samarali foydalanish imkonini bermoqda. Turar joy binolarining bunday tipi Markaziy Osiyo hududlarida turli tuman arxitektura rejaviy, hajmiy, obrazli va konstruktiv yechimlari bilan yanada keng shakllanib bormoqda. Ular iqtisodiy jihatdan foydali bo'lib, turli sonli va demografik tarkibdagi oilalarning yashashi uchun fazoviy rejaviy parametrlar bo'yicha respublikamizning murakkab iqlimli va seysmik rayonlarida ma'lum muddatlarda normal sanitar gigiyenik va komfort sharoitlarini yaratadi. O'rta qavatli turar joy binolarini klaster uslubi orqali galereyali, aralash, seksiyali, koridorli va minorali tipli turar joy binolarini xonalarga ajratish uslubi bo'yicha ko'rishimiz mumkin va ularni loyihalashda foydalanishimiz mumkin. Venn diagrammasi orqali turar joy binosining bosh rejasini ishlata foydalanishimiz mumkin. Turar joy binolari loyihalarining me'moriy yechimlari.
Turli shakldagi bir seksiyali turar joylarda 1, 2, 3, 4, 5 xonali kvartiralarning turli shakldagi joylashuv sxemasi. Turli shakldagi 1, 5 seksiyali turar joy uylarida 3, 4, 5, 6, 7 xonali kvartiralarning turli shaklda joylashuv sxemasi. Turli shakldagi 1, 5 seksiyali turar joylarda 1, 2, 3, 4, 5, 6 xonali kvartiralarning turli shaklda joylashuv sxemasi. Koridor tipidagi turar joylarning sxematik ko'rinishlari. Galereya tipidagi uy-joylarning sxematik ko'rinishlari va galereya tipidagi turar uy loyihasi o'tilgan. Dahliz seksion tipidagi turar joylarning sxematik ko'rinishlari. 72 seriya tipidagi uy. Fransiya uslubidagi turar joylar. Fransiya uslubidagi turar joylar asosan ko'p derazali va albatta mansardli fransuz uslubiga xos balkon, shunga o'xshash belgilari bilan boshqalardan ajralib turadi. Quyidagi adabiyotlardan foydalangan holda turar joy binolarini loyihalashimiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.